qaytarib olish tartibini ikki xil yo'li bor. Birinchisi, ish mehnat shartnomasi tuzilgandan boshlab, ya'ni ish beruvchiga men patent bilan ishlayman va patent hisobiga soliq to'layman deb boshidan ish beruvchini ogohlantirib, mana shu kelishilgan oylikdan 13% daromadni yoki bo'lmasam soliq patent bilan to'layotgan soliqni mana shu oylik hisobidan to'layotgan soliqdan ayirib tashlash hisobiga ish beruvchiga ogohlantiruv, ya'ni ariza bilan chiqish kerak. Endi ogohlantiramiz, kelishib shu men to'layman patent uchun soliqni, xuddi shu soliqni shuni hisobga olib, meni soligimni kamaytirib o'zingiz, chunki ish beruvchi to'laydida, shu siz o'zingiz to'layotgan, men nomidan to'layotgan soligingizdan ayirib tashlasangiz degan ma'noda ariza bilan yozilish kerak. Bu birinchisi, bu ariza yil boshida yoki bo'lmasa mehnat shartnomasi qachon tuzilgan bo'lsa, shu tuzilishi bilan mana shu patent uchun to'lanadigan soliqi haqida aytib o'tilish kerak. Bu birinchi yo'li. Bu eng oson yo'li hisoblanadi, chunki barcha tashvishlar ish beruvchini zimmasida bo'ladi. Ya'ni ish beruvchiga ham qulay bu variant, chunki kamroq soliq to'laydi va ish yollangan ishchiga ko'proq oylik to'laydi bevosita. Va ishlayotgan odam uchun ham qulay, chunki hech qayerga borib o'tirmaydi, ortiqcha nima yo'q, tashvish yo'q. Lekin ikkinchi variant bor, chunki ko'pchilik bilmasligi mumkin, bu o'zimizdan ham ma'lum, yuristlar ham daje ko'p hodisalarda mana aynan shu mavzuda chalkashlik bor. Shuning uchun aytishimiz mumkin, bu tabiiy adashilishi. Agar boshidan mehnat shartnomasi tuzilgandan boshlab ish beruvchi ham qiziqmagan bo'lsa patent haqida, yoki bo'lmasa ishlayotgan odam ham ish beruvchiga aytmagan bo'lsa, 13% to'lanishini bilmagan bo'lsa, yil tugashi bilan, aytaylik 2017 yilda misolda aytadigan bo'lsak, yoki shu dekabr oyida, yoki bo'lmasa aprel oyiga qadar, ya'ni 2018 yilning aprel oyiga qadar nalogovoy organga, ya'ni soliq organiga, idorasiga borib, birinchi o'rinda 3 NDFL degan spravka bor, ya'ni ma'lumotnoma bor. Bu ma'lumotnomani ish joyidan bemalol olishi mumkin. Shu spravkani albatta olish kerak. Ikkinchisi, patent bo'yicha to'lagan barcha cheklarini, mana shu ish mehnat shartnomasi doirasida to'lagan barcha cheklarni olish kerak. Ya'ni 2017 yilda misolda aytadigan bo'lsak, 12 ta chek bo'ladimi? Shunda mana misol uchun yanvarda borib topshirmoqchi. Olib borilishi kerak va qo'shimcha tarzda albatta pasportlarni notarial tarjimasini olib olishlarini maslahat beraman va mehnat shartnomasini ham bevosita olib borib, tegishli nusxada, ya'ni blank deyiladi, 8-inchi blank. Mana shu tegishli blanklar tayyor bor nalogov organda. Agar yo'q bo'lsa, bemalol sizga murojaat qilsa, balki shu efirni tagida qoldirarmiz mana shu misol tariqasida. Bemalol shu zayevleniyani, ya'ni olib to'ldirib topshirishlari mumkin. Endi shu nalogovoy kodeks bo'yicha gapiradigan bo'lsak, 226-chi moddaga nisbatan mana shu soliq to'langanda qaysi shu mehnat shartnomasi, ya'ni ish beruvchisi qaysi organga soliq to'layotgan bo'lsa, ya'ni territoriya hududiy qaysi soliq idorasiga soliq to'layotgan bo'lsa, ana shu yerga topshirish kerak o'zi aslida. Lekin chet el fuqarosi o'zi topshirmoqchi bo'lsa, o'zi shu nalogini qaysi soligini qaysi idoraga hududiy jihatdan ham, chunki Moskva shahrida ham aytaylik hududlarga bo'linganda soliq idorasi. Mana shu o'zi hududiy soligi yetib boradigan hududga, aynan hududiy soliq idorasiga borib topshirish kerak. Shu tomondan juda ham e'tiborli bo'lishlarini Sanjarbek Sobirov